Xo'sh, hozir buni yoqib, hamma yog'ini bombardimon qilib tashlaymiz. Qani, bismillah. Ana, yondi. Bismillah, bismillah, bismillah. Voy, o'chib qoldimi iflos? Ha, mayli, boshqasini olamiz. Qani. Ana, voy, sinib qoldi. Ha, mayli, keyingisi. Voy. Bu ham bo'lmadi. Qani, ha, ha. Ay, bu ham sindi. Eh, qolmabdi-ya. Ay, menga qara, bor gugurt olib kel. Xo'p, hozir. To'xta. Qurug'idan olib kel, a. Mhm. Eh, ha mayli. Ha, olib keldingmi? Olib kel, olib kel. Qani, qani. Mana bismillah. Ey. Nima bu? O'zingiz quruq bo'lsin dedingiz-u, o'shanga yoqib quritib olib keldim. Yo Xudo, o'zing sabr ber, Allohim. Infarkt, insult balosidan o'zing asragin.